Original. Odam telefon qilyapti. Ko'taringchi, nima ekan? Alo. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Alaykum salom. Qarang, малярка nechi pul bo'lyapti kvadratni? Малярка 100 mingdan 200 minggacha, aka. 100 minglik qanaqa qiymat bo'ladi? Boplaymiz, ha? 100 mingliga обой qilib beramiz, aka. 200 mingliga neoklassika bo'ladi. Hamma narsasi ichida bo'ladimi? Ha, hamma narsasi ichida, aka. Piyaga, краска, hamma narsani o'zimiz olib borib, o'zimiz qo'yib o'rnatib beramiz. Keyin o'g'lingiz bor, a? Adashmasam. Bor. Ha, ana shunga bitta oq Gentra olib berib, to'yini ham qilib beramiz. Hammasi ichida 200 ming bo'ladi, aka. Lekin bitta sharti bor-da. Qanaqa shart ekan u? Mana shu video bugun Instagramga qo'yamiz. 24 soat ichiga 1 milliard layk yig'ib, kommentariyaga "Messi hormanglar" deb yozib berish kerak. Man ko'ray, ishlamayman desang.